ship, ki olur. Ben de başka joylarni aytdim, vodiy bor, vodiy. Любой темада har doim kuchli bo'lganda. Inshaalloh. Ana bizda ham u yerda sportdan boshqasidan. Bu hozir sizlar birlashmasangiz hammanglar. Sen hami ya. Komanda komanda bu. Sizlar o'solmaysizlar, deng. Bitta olish kerak mana. Siz borsizmi? Kimlar ham bor? Lekin hamma birlashib zirif qilish kerak-da. Bu yerda mana yetakchi sportchilar bor. Nursulton, Shohasan, Avliyo bor. Ahliddin bor. Bo'lishi kerak emas-da, bo'lishi kerak emas-da, Islom bor. Birgalikda qilish kerak-da hamma narsa. O'shanda sizlar rezultatni ko'rasizlar inshaalloh. Chunki hozir sportchilar orqasidan trenerdan ko'ra, prezident federatsiyadan ko'ra sportchilar orqasidan yoshlik ko'proq yuradi-da. U sportchilar ajratib qo'yish kerak emas bir-biridan. Tushunasizmi? Bittasi Nursulton bilan, bittasi Shohazam bilan, bittasi Tulloqam bilan, bittasi Sardorgam bilan, bittasi. Bular bo'lmaydi. Sizlar aqllilar kelishib, xudo xolisa keyingi respublika almashdi, o'tkizinglar chiroyli qilib hammanglar. Hammanglardan zavisizda u. Hozir bitta sizdan emas, mendan emas, hammanglardan. Aqllilar kelishgandan keyin xotin chaynashi yig'ishtirish kerak. Bu mujik bo'ldimi? Bayetslar bor, bayetslar, polvonlar bor. Bitta gapiradi-da. I qiladi. Mana olimpiyasi. Uzr, mana so'raylar, polvonlar. Bitta gapiradi, bitta qiladi. Mana siz bilan qanchadan beri tanish, bitta logi mana. Bitta tilini qilingan har doim, to'g'rimi? Birgalikda qilinglar. Niyat o'zi shu. Inshaalloh. Toshkent yo'q, bu. Bu yo'q, shu narsa. Kelgan, boshlab, tushdi.